Endi ham bir narsa. 10 ta manga prorib qo'yib tashladim. Aka rozi emasmiz? Mana qo'lini ko'rsatib oling, qo'lini. Xo'p, dinga. Bizga 1 so'mimiz kerak emas. Bundan ham sizga ham. İş yürüyüşüge Bireyi hake bireyi indi Başı bana miner Yürüyüşüge miner bana hake Bihonge razı boni hake Bazarda bir de baraka görelim Hiç kim boşa sormaya tamam Aman gafis doğru Topla doğru Hake razı boni bireyin 100 dolar talaşmayın Dehonge hake Dehonge sot yapsız Razı mısınız? Baraka baraka Boylar geminin Ne çiçil kançıge boldu hake 2006 tor 1100 boldu Yaş güller geminin hake Toylarız gemi hızmatlısın Ortala bana 2006 tor 1100 Yo yo tor 1100 dolar Kola çıktı kola kola Yapıyor. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlarida o'z do'konlariga ega bo'lgan Sof savdo internet magazini 8 yildan beri o'z klientlariga xizmat ko'rsatib kelmoqda. Endilikda biz kirib kelayotgan Ramazon oyi munosabati bilan barcha tovarlarimizga skidkalarimizni e'lon qilamiz. Bizning do'konimizda joynamoz, tasbih, Qur'on kitob, do'ppi, shularni xarid qilishingiz mumkin va roza Ramazon oyida ota-onamizni xursand qiladigan ataydan tayyorlangan podarkalarni xarid qilishingiz mumkin. Qolaversa, sog'ligimiz uchun kerakli bo'lgan alxadaya, qorasedan yog'oz, ozdirish, semirtirish, soch-soqol chiqarish, bo'y o'stirish mahsulotlarini chegirmalar orqali xarid qilishingiz mumkin. Eng asosiysi, har bir klientimizga addushi podarkalarimiz bor. Bismillahirrohmanirrohim qadrli omadli kanalning omadli insonlar do'stlar Farg'ona mashina bozoridan birinchi damazimizni ko'ringlarchi 2000 do'stlar 22 ga 23 yil deyilyapti va do'stlar mashina polnosda tayyor qilib qo'yilibdi. Xo'p, aka yurganini qancha dedingiz buni? 13000. Qadrdorlar 13000 probeg yurgan. Undan tashqari avtomobilimiz 4 ta bo'lular 13000 sham bo'lganda holatlar do'stlar yangi holatda turibdi. Xo'p. Lan mashina polnosda beton. Jackson mikroavtobusi katta oila bilan sayohat yoki tur kompaniyalari uchun qulay va xavfsiz sayohatlar uchun ideal tanlovdir. U zamonaviy xavfsizlik tizimlari, kuchli va tejamkor dvigateli bilan jihozlangan. Shuningdek, zamonaviy dizayn va qulay interyerga ega. Buyurtma berish uchun 71lik kodi bilan 244-77 raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Ka qiling ha. Va do'stlar, mashina salonini ko'ring. Ana akalar, Farg'onadan so'raganlar bormi, qadrdorlar? Oh. Ana darlar, qani. Zavodskiy do'stlar, magnitofon, Malibu richay, pa, sedinalarda do'stlar, chixol, mana, polnosda. Undan tashqari. Haqiqatda do'stlar, 13000 yurgan pult, mult, 3D do'stlar, 350 000 so'mlik pult rezinka polilar tashalgan. Polilar qilingan. Shu Arkanı dostlar fazla bitti açıp takdim etip olmasın bu ne de gönlü o şey dediğimizde kolatları bu olsa abi bu karın dostlar kalunkalarımız hafta amelimizde tayyar kolata türüptü hop ve hop 65 tane dostlar temir metaller elbette o zorladı ve şu bu damaz hafta amelimizde bana ortadan körünüz kolatları ha kadınlar olmaz yani yenge maçlarınızı arkasında kursatı şartması takdim etip böyle böyle O aka bu doğrusu kelisib qolsa orqa sedinalar qo'shib beriladimi? Ha. Qo'shib beriladi-da. Xo'p. Ha, do'stlar, pollari ham polnosda shumka bo'lgan, salonning ortidan. Kelishish imkoniyatlari bor. Xo'p. Aka, endi buni motor moskovkasini so'ragani xijolat. O'zi narxini qancha so'rayapsiz? 10.5 dan tushib beraman. Qadrdorlar, 10500 dollar kami bor. Aka, naqdga sotamizmi? Yo, ha, 3000 yetmay qolsa kelishaveramiz dedingiz-a. Qadrdorlar 10500 kam bor, 3000 do'stlar, yetmay qoladigan bo'lsa nasiya savdo kelishilgan holatda. Aka, shu shtir sanasi. Ha, bir pachka. Bir pachkani chichi yo'l qo'yib bering. Yo'q. Ko'rkamaydim. Endi do'stlar, biz ikki xom savdo. Balkim sizga berib yuboray. Endi oldin kelib uni ko'ring. Qo'lini ushlaganingizda boshqa baraka. Telefon nomerlaringiz 98 558 558 75 75 02 02. Akalar, ushbu yerdan imkon qadar har xil damazlar yillarni taqdim etamiz. Ko'rib o'zlaringiz bahosini beraverasizlar. Qadrdorlar, do'stlar, damaz xovozlari navbatdagi damaz avtomobilimiz 2014 ga 15 yil bo'lyapti. Aka Mashina o'zingizdami bu? O'zimni o'zingizdagi mashina. Kraskalari qanaqa? Qaysi arqa chirilda bor, maykin chiqdi. Ha, o'z ko'rinib turibdi. Siz ikkinchi qo'lsiz-a ushbu avtomobilimiz. Qolgan joylari toza. Xo'p, do'stlar, 4 ta balonlar, 13 yumshoq balonda holatlari yangi deb turibdi. Pastlarda do'stlar, zashniklari bor, i diskalarni ham yangi diska qo'yib qo'ydim deyilyapti. Xo'p. Oo, o'rtalar mana. Kapot, tarpeda İyi dostlar, shunga qilingan deyilyapti. Tevada dostlar, video registratorlar bor. Lasetti bar, sedinalarda chixol, i magnitofonlarimiz ishlab turibdi. Pioneer dostlar, eski yupskalaridan. I 515 000 probeg. Halol, gap yo'q.
Polik rezinkalari o'rtoqlar mana. Misol uchun o'zi ko'proq odam biladi 2014 15lar 300 ml. Aka gaz balonimiz nechtalik? 90 talik. Gap yo'q. Mana desi do'stlar siqqan qarang. Aka necha kilometr yuradi shu bilan? Danniga 450. 450 km danniga. Mana desi. Aka orqasini ochish imkoniyati bormi? Ha, ochaylik. Do'stlar 90 talik temir metani bor ekan, 450 km danniga yuradi deyapti. I nima desam bo'ladi? Ruxsatlarigacha qilib qo'yilibdi. Xo'p, kraskasini qanaqa deysiz? Bitta kriloda, ha? Xo'p. Ochar, ochar. Ochsin. Ashna ochilamdi o'zi? Yo'sal bosamdi deysiz. Boshqa yo'qmi kalib? Ana ochildi. Ochildi. O, arqada do'stlar, pioner kolonkalar olib qolinmaydimi? Ya shunda. Billa ketaveradi-da. Xo'p, do'stlar, mana taraqini holati, i bu tomonlarini holatlari. Aka, mashinani motor mos ko'rib kelsiz qanaqa? Dog'olasa Atido. Atido. Narxini qancha so'rayapsiz? 69 dan tushib beramiz. 6900 dollar kami bor. Kami bor. Aka, endi bu bozor. Bilmaganingiz bo'lgandir. Sir bo'lmasa. Endi bozor to'g'riga beraylik aka, to'g'riga. O'zi yaxshi narx aytyapsiz. 2014 15 aka. 15. Mana oduni savdo qilishyapti 6100 6200 deb. Endi nima desam, bu savdoda, bozorda kim qancha beradi buni? Mana men ham yomon bermadim. Endi aka, bu degan narxinga oladiganlar bor, xudo xolasa, dehqonlar. Xo'p, telefon nomeringiz. 77-li 005 959 akalar 61-62 bo'lyapti, o'sha bermayapti ekan. Tushalmasa shuni 33-ligi. Ha, agar tushalmasalaring do'stlar 77-likki 33-lik kodi bilan bu do'sha raqamni tersalaring, bemalol murojaat qilaverasizlar, albatta do'stlaringizga podpisak qo'yasizlar. Qadrdonlar, Damaz xovozlari davom etamiz. Navbatdagi do'stlar, Damaz avtomobilimiz 2013 yil. Xo'p, amaki, o'zi mashinani kraskasi qanday buni? Lekin saslanalar zo'r ekan. Bu şey kanatçasında mı şunca kraskası? Arkada, kiriloda. Bana kanatçı. Haa, bol. Kogan cahaya toza. Bana bitti şilingen, yok. Aha, o tağla bana görüşlerim mümkün. Mesih cahaya da değil yaptı. Üstasi teşirtir olur adı, abim olur. Xo'p. İyi dostlar, avtomobilimiz 4 da bulurlar, 13 uşağı bulundu. İmkan kadar dostlar, yani alıştırıp olasız. Lekin 2013 yılı dostlar, super evanentleri. Oynalar dostlar, altamonlar, butuluşunu kök oyuna koyulgen. Bakı oyunlarda dostlar, koşumçaları bor. Xo'p, iyi dostlar, maşinanın sallonlarını göreyim bana. Mana holatlar. Xo'p, do'stlar, Farg'ona mashina bozoridan imkon qadar taqdim etaman, o'z bahosini berasiz. 431 ming probek. Xo'p, iyi do'stlar, mana bunday moslashtirilgan magnitofon, polik, signallarda chexollar mana. Yaxshi mashina u mancha. 2013-yil ekan. 3 oy bo'ldi noldan motor bo'lgan. O 3 oy bo'ldi, noldan motor qilib tayyor qilib qo'yilgan amaki. Xo'p, temir metallari bor. Va do'stlar, ushbu Damazimiz mana ortidan ko'rinish holatlari. Mana holatlar. Kela. Xo'p, endi buni do'stlar taraqlarini ko'ray mana. Bu taraqlarining holatlari. Taraqi ham yomon emas. Endi polning do'stlar holatlari mana. Xo'p, mana. İyi do'stlar, bu tomoni. Güzel holat. Taraqlar do'stlar, arqa tomondan xudosi mashinani ayb yo'q. 3 oy bo'libdi do'stlar. Noldan motor qilib qo'yilibdi. I mana shu yerda kraskasini boshlangan joyini aytib o'tdi. Amaki, mos korobkasi qanaqa? Jim, umuman. Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? 6600. 6600 dollar kami bor. Amaki, endi buni faqat naqd pulga sotamizmi yo variant, barter, bank? Yuradi. Sana nima? Olaman degani bilan xudosi variant imkoniyatlari bor. Qancha puli bo'lsa oldindan? 3000 bo'lsa. 3000 ga bo'lsa kelishaveramiz-a. Amaki, bermaganingiz bo'lgandi. Sir bo'lmasa. Hozir savdo bo'lgan yo'q. Chitirsan emas, oltin qasiz, yo'l qo'yib berasizmi? Yo'q, yo'q, oltinni tepasiz. Tevaroqda. Xo'p, telefon nomeringiz. 90-li 580 580 1605 1605. Akalar, ushbu raqamga telefon qilasizlar. Endi do'stlar, bizniki xom savdo. Naqd pul bo'lsa, keling, bir ko'ring, lekin do'stlar, mashinaning holati yaxshi ekan, 2013 ekan lekin. Mana. Qadrdonlar, davom etamiz. Navbatdagi Damaz avtomobilimiz do'stlar 5500 km yurgan, lekin qadrdonlar polnisa tayyor qilib qo'yildi deyapti. Damazimizni ko'ringlarchi holatlarini. Aka, endi nima desam ekan, so'rab qo'ymasak bo'lmaydi. Xudosi kraskalari toza mashinani. Qadrdonlar, shumkalarini qarang. Bay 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 bay. Mana qarang. Buni do'stchi, buni ko'rgandan keyin menishdi
odam men damaz menman degan ham qiziqadigan xitoshayapsiz u buni. Qadirdonlar tevada barlari bor, kalonkalari bilan qarang. 3D do'stlar, ko'ringlar, tashalgan pomnusda. Poli bo'lgan torpedalar ustida chixol. Pul desiz do'stlar, pul bor. Moshinani olgandan keyin gaz, abtolni alishtirasiz xolosda, barlari ko'ryapsizmi? Ayollarda ayda do'stlar, patsivitkalar bor. Aytilgandek 5500 km yuribdi. Zavodskiy do'stlar, magnitofon. Oho. To'g'risida. Va do'stlar, avtomobilimiz 4 ta bo'lovlar, 13 shablonda. Aka, bu qarangda, endi siz hozir zavoddan yangi damaz avtisiz. Mashg'ulotda qilib minmaysiz-da. Gazni qo'yasiz, 4 ta balon qo'yasiz, bo'ldi ketdingiz-da. Lekin bozorga kelsangiz, o'sha pulga bunday olib qaraganda tayyor qilinganlari bor, do'stlar. 65 talik temir metan stoflar original holatda turibdi. Va mana ortidan ko'rinishi, do'stlar. Tonirovka bo'lgan. O'zim tonirovka qilgizgani yerini baka, shat mashinani sotib tonirovka borini oldim. Ko'ryapsizmi? Qo'qaring do'stlar, pollar ham pul mustana shunga. Va salonning ortidan ko'rinishi umumiy holatda. Lekin qancha ko'p maqtab ham bo'lmaydi. Narxni ko'tara olasiz-da. Hozir siz bilan olsangiz bor, buni qilib yasata olmasangiz. Aslida aka, bu qani do'zax qilib qo'yilganda. Xo'p, aka, o'zi mashinani endi boshqa joyini so'ragani xijolat. Narxini qancha so'rayapsiz? 10600 dan cho'tib beramiz. 10600 dollar ozgina kami bor. Aka, endi buni faqat naqd pulga sotamizmi? Yo, variant imkoniyati, barter imkoniyatlari. Biror oyga pulni sotadigani bo'lsa, oladigani bo'lsa, kichik imkoniyatlari bor, lekin pul qo'shilmaydi. Xo'p. Chitrga naqdcha 10400 beramiz. Pachkaga. Pachkaga. 10400 demi? Menga 10 ming dollarga. Naqdga biz so'rashib ko'rsinmi? Yo'q, yo'q. Qadirdonlar, endi bizniki xom savdo. Bir keling, oldim uni ko'ring, balki sizga berib yuborar. Xo'p, aka, telefon nomeringizchi? 90 li 162 62 60 60 60 60. Do'stlar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar va o'zlaring qolgan batafsil ma'lumotlar shunga bo'lgan. To'rtta do'stlar, Go Forum yangi balon, mashina omon, lekin go'zalda. Ko'rsatib yana bitta. To'g'rimi? Umuman do'stlar, 1 so'm chiqimi yo'qda, mana qarang. Arabiskoymi, arabiskoy o'xshatdi mana. Do'stlar, Damas xovozlari davom etamiz. Navbatdagi Damas avtomobilimiz do'stlar 2019. Xo'p, aka, kraskasi qanday mashinaning? Chap tomonda qanadida bor. Ha, bu tomonda u ko'rinadimi? Chap tomon. Ha, qaytaman. Og'zi bunaqasiga chapda bax. Ha, lekin ikki nima bo'lgan? Sal ezilgan xolosmi? Aha. Keyinchi yana. Kapalayda. Burchakda bor, ha. Aha, bo'l, qolgan joyi toza, aka. Xo'p, do'stlar, 2019 bu burchakda. I, menimcha. Menimcha, iyi do'stlar, mana orqada mo kirilovda bor ekan mana yetda. Xo'p, iyi do'stlar, qolgan joylarini toza deyilyapti. Xo'p, bundan tashqari avtomobilimiz 4 ta bo'lovlari, 13 shablonda holatlari do'stlar, yaxshi holatda turibdi. Aka, mashina o'zingizdami bu? O'zimning. Qadirdonlar, eshiklarini yoni, stoykalar mashinaning tomlari bilan polnosda koричневый svetda do'stlar, kojniy obshivka bo'lgan, sidinalarda chexollar bor va do'stlar, mashina egasini o'zidan, o'zini nomida ekan. 114 000 probega ekan mashinada. Ha, mana shu tomonda edi ekan kraskasi. Xo'p, polilarning holatlari. Xo'p. İyi do'stlar, temir metallar albatta o'z o'rnida, undan tashqari degan joyimizga mana ortidan ko'rinishi. Xo'p, temir metani bor, 4 ta balonlarning holatlari yaxshi. Mashina iyi do'stlar, egasini o'zidan xudo xolasa, orqa, sog' bo'ling, orqasini ochay desak, bekar aka. Aka, mashinaning motor moskurovkasi qanaqa? Tinch. Rasxod ham yo'q. Rasxod yo'q. Xo'p, minib ko'rib, asha ustasi tekshirib olaveradi. Motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Narxini qancha so'rayapsiz? 7600 beramiz. 7600 dollar kami bor. Aka, naqdga sotamizmi faqat? Kelishaveramiz. Qancha puli bo'lishi kerak uchun? 3.5 ming, 4 ming atrof. Kamida 5 ming puli bo'lsa, qolganini kuzgacha gaplashaveramiz. Xo'p, telefon nomeringiz? 90 li 848 92 94. Akalar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar, mana egasini o'zi bilan gaplashib olaverasizlar. Bu tomonda do'stlar, shopur tomonda kraskasi bor ekan, orqa kirilovda bor ekan. Mana qadirdonlar, Damas xovozlari navbatdagi do'stlar, Damas avtomobilimiz 2018 yil va 183 ming probeg dedingiz aka mashinani. Xo'p, qadirdonlar, avtomobilimizni bitta kapalagida i mana manerada do'stlar, kraskasini bor dedi. Qolgan joylari toza ekan va 4 ta bo'lovlari do'stlar, charm qo'y, 12 shirok yumshoq bo'lon qo'yilgan. Holatlari do'stlar, yaxshi holatda turibdi va 2018 do'stlar, to'g'risi ko'pchilik biladi. Endi haqiqat orasida yurgan gap, bu baquvvat chiqqan deyishadi motorlarni. Va do'stlar, bu Asaka variant, u 2019 dan keyin naryada chiqishni boshlagan. Tomlari ko'rinib yopishib bo'lgan, poli rezinkalari bor.
Xo'p, yo'q aka, aldash yo'q ammo. Do'stlar, temir metallar albatta o'z o'rnida. Buncha yo'qib ketdingiz, bog'mi siz aka? Mana do'stlar, ortidan ko'rinish holatlari. Xo'p, ushbu damazimiz do'stlar, orqa stoflar original holatda turibdi. Xo'p. Mana choklarning holati, i pollarning holati. Aka, poli polni shumka mashinani. Xo'p, sidinalarimiz va salonda ortidan ko'rinishi. Aka, o'z mashinani motor, mos, korobkasi qanaqa? Hamma joyiga javob. Minib ko'rib, tekshirib, aka, keyin xotirjam gaplashdinglar. Narxini qancha so'rayapsiz? 8 dan tushib beramiz. 8 ming dollar kami bor. Aka, faqat naqdgami endi savdo? Naqdga bo'lmaydi. Yo, nasiya savdo 1-2 oy. Bo'lmaydi. Aka, naqd mana shtirga mana. Mana oramizda bo'lishi mumkin, oladigan. Qancha atrofida? Yo, bermaganingiz bo'ldimi? Yo'q. Hali bo'lgan yo'q-a? Xudolasi yetti ham pas yo'l qo'yib berasiz. Chipcha. Kelishilgan holatda. Xo'p, telefon nomeringiz. Telefon nomeri 77. 77-lik 005 91 00. Qadrdonlar, 2018-yil ikkita detallik razkasi bor. 183 ming yurgan motor mos qurilmalariga javob beryapti. Qolgan do'stlar telefon orqali gaplashinglar. Nima desamkin do'stlar, raz olgandan keyin hamma yildan har xil qilib taqdim etmasam bo'lmaydi do'stlar. Navbatdagisi 2016-yil. Mana do'stlar, malushni svetda. Xo'p, holatlari do'stlar yomon emas, lekin bilmaymanu mashina. Xo'p, dehqonnikiga o'xshayapti, sababi bu. Balon turishini ko'ryapsizmi? Loylari bilan. Va do'stlar, mana salonni holatlarini ko'ring. Xo'p, aka, mashinaning o'zi kraskasi qanaqa? Kraskasi oldida bor xolos. Mashkapalar bilan murdada bor xolos. Ha. Qolgan joyi toza. Tekshirib olaveradi-a. Xo'p, qadrdonlar, i mashina o'zingizniki. Akalar, mashina akamiz o'zining nomida. Barlari bor, sidinalarimiz, do'stlar, chexollarini, holatlarini ko'rishlaringiz mumkin. Tomlari mana holatlari. Xo'sh, 227 ming probek, 2016-larni do'stlar, o'sha super variantlardan desa bo'laveradi. Stoykalari o'tmagan ekan kraskasi. Xo'p, va 4 ta balon do'stlar. 13 yumshoq balonda holatlari. Yangi holatda biz yangi balon qo'ya olmayapmiz. Bu dehqonlar yangi balon qo'yib sotadi, pastyanni. Xo'p. Va do'stlar, mana ortidan ko'rinish holatlari ushbu damazimiz. Yaxshi. Aka, mashina shunday orqasini ko'ra oling, uzra. Xo'p. Stoflarimiz do'stlar original holatda turibdi. Ey, mana pollarning holatlar. Ayarlanmaganda do'stlar mashina va mana salonning ortidan ko'rinishi tomlari bilan. Endi buni akamizdan narx qiziq holatlari bilan. Voh, kalunkas. Zo'r ishlar ekan, ha? Xo'p, aka, mashinaning motor, mos korobkasi qanaqa? Mosda ovozi yo'q aka, kalitka zakonni. Xo'p. Ha, motor olib ketgan aka. A, yangi motor qilib qo'ydingiz. Biz yangi motor qilib qo'yganmiz, olib ketgan. Ko'rasiz, qadrdonlar, dehqonlar sotayotganda yangi motor qiladi. To'rtta yangi balon qo'yadi. Undan ko'ra meni yuborsangiz bo'lmaydimi shuni? Yo'q, o'zi aka minaman deb tayyorlagan mashinani, gapni danga. Aha. Keyin Rossiyaga ketadigan bo'lib qolib, uyda boshqalardan boshqa nima deyapman. Ana, qadrdonlar. Xo'p, aka, narxini qancha so'rayapsiz? 7800. 7800 dollar kam bor, 2016-yil, 227 ming probek, mashina mordasi, kraskasi bor, kapalay bilan, ha? Mag'da ham bormi? Bor ekan-a? Xullas, darvozaga urib turganman deganda, men olgan bo'laman. Ha, sizda bo'lmagan-a bu, ha? Xo'p, aka, faqat naqdga sotamizmi? Yo, sizni mana shu atroflaringizda bo'ladigan bo'lsa, nasiya savdoni ham qilaveramizmi? Yo'q, naqqa. Faqat naqdga ham bermaganingiz bo'lgandir, ertalabda. 6700 so'rash o'zi bermadim. 6700 ga bermaysiz, qo'shilsa ketadi. Ha, 7 ning pastida bitmaydi ona. Yo'q-a? Endi do'stlar, bizniki xom savdo. Aytaveradi, hech kim mujalliga sotmagan. Telefon nomeringizchi? 99-lik 309 705 7520. Akalar, ushbu raqamlarga telefon qilib, qolgan batafsil ma'lumotni egasini o'zingiz olaverasizlar. Qadrdonlar, damadiz qovozlari. Nomeri nima? Bermayman, deyatdi ham, syomka qilyapman, imkon qadar do'stlar olishga harakat qilamiz. Navbatdagi do'stlar, Damaz avtomobilimiz 2016-yil. Aka, o'zi mashinaning kraskalari qanday buni? 3ta petnochasi. Bu 3ta petnosi bor. Qolgan joyi toza. Qadrdonlar, 3ta petnosi bor deyilyapti va 4ta balonlari. Ushbu avtomobilimizda 12 kishi ruki yumshoq balonda holatlari yaxshi holatda. Eshigini yoni, stoyka do'stlar, tomlari polmosda ko'zini yopishibga bo'lgan, sidinalarda chexol. O'sha do'stlar xaridorlari o'rab turgan joydan syomka qilyapmiz. Mana ko'ryapsizmi, u turishibdi. Va 200 do'stlar, 1201 km yuribdi. Bo'lak, rezinka, mana stoykalarning holatlari ushbu damazimizni. Xo'p, va temir metallari bor. Bundan tashqari ushbu damazimizni do'stlar, mana ortidan ko'rinish holatlariga o'zlaringiz bahosini beraverasizlar. Xo'p. Mana o'zi uyida do'stlar, uyida bermaganlarigacha. Xo'p, aytilyapti, pollar polmosda shunga, salonni do'stlar, ortidan ko'rinish umumiy holat tomlari bilan. Xo'p. Mana akalar, namas so'raganlar.
Yomonmas. Xo'p. Aka, mashinani motor mos ko'rib kelsiz, qanday buni? Motor mos ko'rib, mos yaxshi, motor mos kerak. Ustasiga teshirtirib olaveradi, undan xolasa. Aka, narxini qancha so'rayapsizlar o'zi buni? 7000 dollar kami bor, ha? Endi bermayapsiz hozir qanchagadir. Sir bo'lmasa. Ha, hali bo'lmadi. Xo'p, telefon nomerlaringizchi? 91 li. 655 2223 aka, qadrdonlar ushbu raqamlarga telefon qilasizlar va o'zlaringiz qolgan batafsil ma'lumotni olasizlar. Qadrdonlar, o'zi yangilarni ko'rsatdim-u, lekin do'stlar, dehqondan ko'rsatmagandim. Mun qarang, navbatdagi Damas avtomobilimiz 2021 ga 2022 yil deyilyapti va do'stlar, kraskalari tozami? Akalar, kraskalari toza. Bu bir. İkincidan, xo'p, avtomobilimiz egasini o'zidan va do'stlar, 4 ta bo'lib 12 kishilik yumshoq bo'lganda holatlar o'rta holat desak bo'laveradi va eshigini yoni stoyka do'stlar, polnosi tomlari bilan kojni obshivka bo'lgan. Xo'p, iyi do'stlar, barlar qilingan mana. Seflari bor, kolonkalarga do'stlar mestalar ochilgan. Xo'p, yaxshi yomon emas va 39 ming yurdingiz. Ha aka, bir xil yuribmiz. Meniki ham 22, rasa 39 ming, 40 ming bo'ldi da uje. Xo'p, lekin kuzib 22 ga texpasportda 21, chunki do'stlar, ashi 21 da oxiri, 22 ni bosh chiqqan. 65 tali temir metan. Va do'stlar, ushbu damamizimiz mana ortidan ko'rinish holatlariga o'zlaring bahosini berasizlar. Egasini o'zidan birinchi o'rinda. Shunisiga ham xushob bo'laverasiz mana. Xo'p, ana qollarni holatlar. O'zimizni do'stlar holatda o'rtacha holatda tayyorlab qo'yilgan. Xudoingizni bu holatda ham do'stlar 1 so'm chiqimi yo'q. O'zi narxini qancha so'rayapsiz? Endi motor mos ko'rib kelsak, kelsak hali 39 ming yuribdi, yangi ekan mashina. Yuz tegmagan. Aha. Avtolarga chalishtirib qo'ydim. Avtolarga chalishtirib qo'ydingiz. Narxi qancha buni? Narxini 10 mingdan tushib beramiz, aka. Xo'p, 2021 ga 22 39 ming yurgan do'stlar, kraskalari toza. 10 ming dollar kami bor, aka. Endi buni faqat naqdga sotamizmi? Variantdan bo'laveradi, barter ham bo'laveradi, bankka ham qo'yib beraveramiz, aka. Dangalagansiz, boragansiz-ku. Qancha puli bo'lsin variantga oldindan? Variantga 5000 bo'lsin, bo'laveradi. Kamida 5000 puli bo'lsa, og'ini kelishaveramiz. Barterga qanday mashina bo'lish kerak? Devo bo'lsa bo'ldi. Devo bo'lsa bo'ldi, kelishaveramiz uni ham. Ana qaradimi, yana qanaqa savdo bo'lish kerak? Ey, bundan bag'ri. Xo'p, telefon nomeringizchi o'zi bunga? 91 li 597 47 67 67 akalar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar va o'zlaring akamizdan qolgan batafsil ma'lumotni olasizlar mana. 5000 pulli borga variantga va do'stlar, barter imkoniyatlari bor. Bank qolaman sizdan bilmani kelishimni o'ra. Qadrdonlar, yo'q, bizga imkon qadar dehqon bobidan ko'rsatavor degan akalarimizga do'stlar talablarga binoman. Navbatdagisi 2000 do'stlar, 12-yil. Aka, kraskasi qanday mashinani? Arqa kapotda bor. Arqa kapotda bor. Arqa qanotda burchak. Arqa kapot pasini do'stlar, qirg'oqlari burchak kriloda bor. Qolgan joylari toza, oldilari butunmi? Ustasiga bemalol teshirtirib olaveradi, aka. Xo'p. Do'st o'rtoqlar, 2012-yil super variant ushbu Damas avtomobilimiz. 4 ta balonlar, 12 shiroki yumshoq balon, kakko qo'yilgan holatlarda, hali yangi holatda. Eshigini yoni, do'stlar, stoyka kojni obshivka, sidinada chixol. Xo'p, lekin magnitofon do'stlar, hali ham eski magnitofon, lekin avgust chiqarib qo'yilibdi. 551 ming, xudo xolasi o'zini xolob probegida, aka. Xo'p, do'stlar, mana timopkalarimiz bor, polik rezinka. Stoyka shokini ham ko'rib qo'yinglarda. Mana oldi tomonlari butun ekan mashinani. Va do'stlar, temir metanimiz 65 talik. Bundan tashqari ushbu damazamizni do'stlar, mana ortidan ko'rinish holatlari. Aka, dokument qanday bo'ladi buni? Dokument generalni degan narsalar ham bo'laveradi. O'rtoqlar, mana bu tomonlari tiniq holat turibdi, lekin bu tomonda kraskasi bor, kapotida dedi. Ha aka. Xo'p. O'zi mashinani motor mos ko'rib kelsiz qanaqa? Motor mos ko'rib keladi. Tiniq, ha aka. Narxini qancha so'rayapsiz? 6000 dan. O'rtoqlar, 2012-yil arqa kapotda, mana yetta do'stlar kraskasi bor ekan, qolgan joylari toza deyilyapti. Xo'p, 6000 dollar kami bor. Aka, faqat naqd pulga sotamizmi? Qanchagacha bir 5 oymi, 4 oymi? 2 oy. 2 oyga, birga hali sotadigan, keladigan joyi bo'ladigan bo'lsa. Xo'p, telefon nomeringiz? 90 li 560 80 55 aka, ishlasan aman deganga. Qancha beramiz aka? 6000 kam bordi. Biz dehqonmiz aka. 53. Yo'q.
Qo'shilamanmi? Endi do'stlar biz ikki xom savdo. Naq puli bo'lsa, shtiriga do'stlar bir gaplashib ko'ring. Balkin do'stlar o'shanga berib olar, i do'stlar qo'shilsa ketadi deya. Xo'p, yaxshi do'stlar. Navbatdagi Damas avtomobilimizni taqdim etamiz. Do'stlar, 2018-yil. Aka kraskasi qanaqa ekan o'zi? Rixtopka bor, ha? Bo'l, qolgan joyi toza. Xo'p, o'rtoqlar 2018 rixtopka qilingan. I mashina o'zingizdan. Qadrdonlar, mashina salonlarini ko'ring. Chunki dehqonim o'zi meni o'ziga tayyorlab minib yurgan mashina. Barlarimiz signaldagi do'stlar, chexollar ham polnosda kojinli, torpedalar ustida kojinli va 180 ming yuribdi aka, o'zini xolot probegida. To'rtta bo'lovlar do'stlar, o'ndi chumshoq bo'lganda holatlari yomon emas, yaxshi holatda turibdi. Zavodskiy do'stlar, magnetofon, mana. Valovlari yaxshi. Xo'p. İyi do'stlar, avtomobilimizni oynalar butulishni ko'k oyna qilingan va mana ortidan ko'rinish holatlari. Mana do'stlar, ko'rasizlar, temir metallari bor. Aka, mana yonami? Yonadi. Mana o'rtoqlar, stoflarimiz original holatda turibdi va 2018-yil do'stlar mashina. Asaka variant. Mana poli. Mana poli. Aka, motor moskvarovkasi qanaqa? Ash ovozlari yo'q. Narxini qancha so'rayapsiz? 8 ming dollar kami bor. Aka, endi sizning xonangizda sizni oldingizga ashinchasi kelib, uji narx ber bo'ldi. Qanchaga bermadingiz? Eng oxiri sir bo'lmagan. 7400. 7400 ga bermaysiz. Qo'rsizda ketadi. Endi do'stlar, biz ikki xom savdo. Narx puli bo'lsa kering, balki o'sha bermaganiga berib olar. Lekin 74 berganlar, to'g'risi biz ko'rmadik. Telefon nomerlaringizchi? 91lik 119 11 43 aka. Xo'p, do'stlar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar va o'zlaringiz qolgan batafsil ma'lumotni olasizlar. Xo'p, do'stlar, davom etamiz. Navbatdagi Damas avtomobilimiz 2007-yil. Qadrdonlar, o'zlaringiz bilasizlar, 7, 8, 9 da ko'proq maloshni rang ko'proq chiqqan o'sha paytlarda oqlaricha kamroq. Aka, kraskasi qanaqa? Eshikda bor. Mo eshikda bor, ha? Stoka butun. Xo'p, kapalak o'ziniki. İyi do'stlar, avtomobilimizni salonlarini ko'rishlaringiz mumkin mana. 4 ta bo'lmalar, 13 yumshoq bo'lmada. Agar men hamma joyini kraskasini aytib qo'yursam, unaqada bo'lmaydi-da. E? Ko'radi aka, bo'lmasa. Aka, 281 ming yuribdi. Uzun hololimi? Mutolla 2007 5 talik korobka super variant. Salonini ham ko'ring do'stlar, mashina ham tiniq turibdi-da. 281 ming probeg deyilgan. Poli rezinkalarimiz. Holatlar yomon emas. Xo'p. Va do'stlar, 65 tarik temir metan va balonlarimiz do'stlar, holatlari kuzgacha bemalol yaraveradi, xizmatingizni qiladi va mana ortidan ko'rinish holatlari do'stlar. 27 ekan. Mana do'stlar, buferlar ham alishtirilmagan hatto. Ashiqcha aqaqa bo'lgan holatda turibdi. Mana orqa taraqlarining holati. Bu bu tomoni do'stlar. Xo'p. Aka, poli polni shumkami yo chalami? Chalaygina va salonning ortidan ko'rinishi. Mashinaning motor, moskvarovkasi qanaqa? Yaxshi. Meni ko'ravera, teshirtirib, aka. Narxini qancha so'rayapsiz? 5300 so'rayapman. 5300 dollar kami bor. Aka, bermaganingiz bo'lmadi. Bozor har xil so'rashi. 4700 ga. Naqd puli bo'lsa bir telefon olib ko'rsinmi? Shtiriga. Qancha qo'shadi? Xo'p, telefon nomerlaringiz. 90lik 161 161 61 61 95 95 akalar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar, i o'zlaringiz qolgan bahosini beraverasizlar. Xo'p, qadrdonlar, davom etamiz. Navbatdagi Damas avtomobilimiz do'stlar 2012-yil. Ey do'stlar, chiroyli saka diskalari bilan turibdi. Aka, bu kelishib qolsa diskalar yechib olinmaydimi? Yo'q, yo'q. Yo, bittasiga aytib qo'yuvdim. Bo'ldi, gapi. O'zi kraskasi qanaqa? 20% 20% atrofida kraskasi bor. Old orqalari butun, ha? Xo'p, o'rtoqlar, mashinaning salonlarini ko'ring. 4 ta bo'lon, 13 yumshoq bo'londa holatlari yangi holatda, mana diskalarini ko'rishlaringiz mumkin. Do'stlar, unda olib turib, bitta yangi diska qo'yib berasan, qoradan desiz, ustiga do'stlar 100 dollar beraveradi. Xo'p. 2012-yil do'stlar, super variant, chunki knopkalarimiz bor va 360 ming probeg, Bluetooth magnetofon, bars dinalari do'stlar, chexol. Yaxshi, yomon emas, ammo. Aka, mashina o'zingiznikimi? Ha. Tirichilik emas-a? Generalniyda. Va do'stlar, mana ortidan ko'rinish holatlari. Qadrdonlar. Xo'p, orqasini ochilsa, sekin taraqlan. Do'stlar, mana bu tomonda jicha kraskasi bor. O, pollari do'stlar shumka qilingan. Mana va salonning ortidan ko'rinishi. Aka, kraskasini 30% 20% bor dedingiz-a? Motor moskvarovkasi qanaqa? Yaxshi aka, moskvarov sal bor, ko'p emas.
Köp mas. Minib ko'radi, ustasi mahallasiga borda eshitib olaveradi, xotirjam. Narxini qancha so'rayapsiz? 6300. 6300 dollar kam bor. Bermaganingiz ham bo'ldi. Bo'lyapti, ha. Sir. Xo'p, telefon nomeringiz aka? 90li. 274 2008. Akalar, ushbu raqamlarga telefon qilasizlar va o'zlaring qolgan batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Do'stlar, Damas xovozlari navbatdagi Damas avtomobilimiz, qadrdonlar, 2007-yil. Ey do'stlar, malushni svetda. Aka, kraskasi qanaqa o'zi buni? Endi 2007-yil u. Xo'p, lekin do'stlar, old orqalari pechat deyilyapti va 2007 do'stlar 5 tali korobka super variant bular. Xo'p, 2007 9-yillarda do'stlar 4 tali 5 tali korobka bilan farqlangan. I mana stoykalarining holati ushbu damazimizni. Xo'p, zavodskiy rul va 465 ming yuribdi aka, probeg ham ishlaydi. Xo'p, barlarimiz 2009-larga chiqqan magnetofon, dinlarda chixol, stoykalar afshubka bo'lgan, polik rezinkalari, i to'rtta bo'lonlar do'stlar, saket diskasi bilan 13 yumshoq bo'limda turibdi. Xo'p. Va do'stlar, mana temir metalimiz, bundan tashqari ushbu damazimizni ortidan ko'rinish holatlari. Mana, azizlar, taraqlarining holatini ko'rib ko'ringlar. Mana. Buni taraqiga to'g'risi bir bola deya olmadim. Va mana salonning ortidan ko'rinishi tomlari bilan. Qishda umuman mashina ancha. Lekin bir 30% atrofida kraskasi bor ekan. Aka, mashinani motor mos korobkasi qanaqa? Ustasi tekshirib olaveradi. Narxini qancha so'rayapsiz? 5400 dollar kami bor. Aka, mana shu naqd puli bor bilan gaplashamizmi yo variant barter bank? Naqd puliga gaplashamiz. Faqat naqd puliga. Shtir sanaganga xudo xolasa 5 ta yo'l qo'yib berarsiz. Naqd bo'lsa? Eski naqd bo'lsa. Xo'p, do'stlar, hech kim aytganiga sotmagan, telefon nomeringiz. 30lik. 33lik. 782. 10000. Ushbu raqamlarga telefon qilib, qolgan do'stlar batafsil ma'lumot o'zingizdan olasizlar, mana. Qadrdonlar, dehqondan ko'rsat, olib sotardan olaverasanmi deganlarga do'stlar, mana. Navbatdagisi o'sha do'stlar dehqon akalarimizdan 2019ga 20 deyilyapti ushbu damazimizni. Aka, o'zi kraskasi qanday ekan buni? Kraskasi tomdador, tomdador ozgina, keyin petnochalari bor ozgina. Tomi o'zinikimi? Tomi o'ziniki, chiqarilgan. Xo'p. A, bo'ldi gap yo'q. Qadrdonlar, mana holatlarini ko'ringlar-da. Stoykalarimiz holati. Ey do'stlar, avtomobilimiz eshigini yoni, stoyka, tom polnosida kojini yopishibga bo'lgan, setinalarda do'stlar, kojini chixol, yarimi, barimiz, ey mana, 91 ming probeg, polik rezinkalari. Ey avtomobilimizni 4 ta balonlari, unak shirok yumshoq balonda. Bo'ldi amaki, xo'p. Aha. Mana ham nima restopka bo'lgan ekan-a? Xo'p, va 65 talik temir metani kraskasi bor. Kraskasi qancha? Ko'p emasmi? Tomida bor. U tomiga nima bo'lgan o'zi sir bo'lmasa? U birasi tushib ketganmi? Yo'q, mashina ariqchaga tushganda tom. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Lekin detallar o'zinikimi? Ha, bo'ldi aka. Mana misol uchun ko'rganmizda tomir shunday alishtirib yuborganlar ko'rganmiz. Mana manetda shunday kesib turib. Mana olaman degan ko'rsatib va bemalol. Ana qadrdonlar, endi mos sotgandan keyin aybini to'liq aytib sotgan yaxshi. Chunki xotirjam bo'lasiz-da. Mana birovni aldab qo'ysangiz ham keyin ko'yinish shubhada turadi-yu, ishni bilib bo'lmasa bo'ldi deb. Mana. Xo'p, aka, mashinani motor mos korobkasi qanaqa? Ovoz yo'q. Ovoz yo'q, motorda rasvot ham yo'q. Narxini qancha so'rayapsizlar buni? 7300 so'rayapsiz kam bor. 7100 dollar? 7300 kam bor. Ha, 7300 dollar kami bor. Endi bu faqat naqdga sotiladimi? Faqat naqdga. Va variant bor ya. Variantga yo'q, barter qilsak bo'laveradi. Ha. Damaz bo'ladigan bo'lsa ham, Devo bo'ladigan bo'lsa ham, barter imkoniyatlari bor. Bermaganingiz bo'lgandir. Bir tarafda. Bermaganimiz. Endi dehqondan 67 da. 67 ga bermaymiz. Xudo xolasa, bermaganingizga berib yuborish imkoniyatlari bor, ha, naqd pul bo'lsa. Kichik qo'ysa beraveramiz. Xo'p, telefon nomeringiz. 94li. 434. 2004. 2004. Akalar, 4 ta bo'lon yangi, dehqonning o'zidan. Endi qolgan do'stlar, bir tekshirib olib, ko'yinish ko'tarsa, mana do'stlar, narx arzonroq holatda 2019 u narxga do'stlar bozorda bermaydi. Ey do'stlaringizga ham paylasa qilib qo'yasizlar. Nomeringizni berdingiz-a? Qadrdonlar, Damas xovozlari davom etamiz. Navbatdagi, xo'p, Damas avtomobilimiz 2013-yil i malushni svetda. Aka, mashinaning o'zi kraskalari qanday buni? Mashinada bo'lgan, ha? Qolgan joylari toza.
Xo'p, ustasiga tekshirtirib olaveradi, ha? Xo'p. Endi do'stlar, mashinani salonlarini ko'ring, mashina egalarini o'zidan, dehqonlardan. Eshigini yoni, stoykalar do'stlar, polnosda kojani obshivka bo'lgan, spinalarda chexol, bar, bu kishi do'stlar, magnitofon va 420 ming probek torpedalar ustida chexol, mana do'stlar, qimmatni zo'ridan qo'yib qo'yibdi. Mana. Xo'p. Eng asosiy do'stlar, mashina egasini o'zidan. Shunkalarigacha qilingan 4 ta balonlar, 12 balonda holatlari yangi, temir metallari bor. Ha, bunaqalar hech bola qilmaydi, amaki. Ko'zmunchoqda, mashinacha toza yursa ham bo'lmas ekan. To'g'risida, ko'zda yerganda barimiz. Xo'p, qadrdonlar, avtomobilimizni mana orqa taraqlarini holati, pollarini ham ko'rishlaring mumkin o'zlaring. Mana mana do'stlar, bu tomonning tarag'ini holati, taraqlari, lekin matta kraskasi bor deyapti, lekin tarag'i butun turdi, znashit bu strashniy bo'lmagan. Va salonning ortidan ko'rinishi. Aka, o'zi mashinani motor, muz, kropkalari qanaqa? Ovozlari yo'q, ha? Xo'p, narxini qancha so'rayapsiz? 6500 dollar kami bor. Aka, mana shtirga sotamizmi yo variant barter bank? Shtirga. Faqat shtirga bermaganingiz bo'lganmi? Endi keldik so'rashyapti. O'g'li, do'a soltin pasichchi yo'q edi. Telefon ham deyapti, chaqirib olib kelsin. 3 bo'lsa. Xo'p, telefon nomerlaringiz. Qanday ko'radi nomer yangi? Qanaqa kompaniya? Belayn 148 da nomerini ko'rish, xo'p. Endicha 148 aka, bizniki omadli ekan hali. Xo'p. Yangi nomer chiqmadimi? Nomer yangi. Xo'p, chiqish kerak. Yildizcha 148 qanjara e-vizib. Mana, endi o'q ko'rsatmayapti hozir. Men ko'rsatmayapti, nomerini i mana ko'rsatdi. 91li 048 55 86. Akalar, ushbu raqamlarga telefon qilib, ushbu akamizdan qolgan damazni batafsil ma'lumotini so'raysiz. Imkon qadar tezroq telefon qilarsizlar, mashinaning holatlari ancha yaxshi ekan.